Qisqasi, mana настройка larni qilib bo'ldim. Четко ishladi. Mana bu баклажка bilan benzinni tekshirib keldim mana. Benzinni tekshirib keldim. 2 kilo 100 gramm benzin bilan 2 kilometr 300 yurdi. 100 ni bo'lasiz 2 3 ga. 4 3 ishdi mana karbyurator. Mana shu заказ deb yozib qo'ygan karbyuratorim mana. Вообще ideal holatda karbyurator. Mana ishlashlari. Mana. Hozir zavod bo'lishini ko'rasiz. Mana qarab turing. Qarab turing mana. Ko'rdingizmi? Chiqqa ichiga olyapti mana. Chiqqa ichiga zavod bo'lyapti mashina. Mana ishlashlari, shu karbyurator mana shu заказ deb yozilgan karbyurator mana. Mana bu баклажка da o'lchab keldik mana. 100 gramm benzin bilan o'lchab keldim. 2 kilometr 300 yurdi. Shunaqa, og'ayni. Mana shu karbyurator boradi sizga.